Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar va obunachilar. Bugun sana 22-oktyabr, hafta kuniga chorshanba. Sho'romol bozorini qo'ylarini olishni boshlaymiz. Xudo xohlasa inshaalloh. Kim bu yerda lokatsiyasini bilmaydigan bo'lsa, men Telegram kanalimni tashlab qo'ymayman. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like bosmaganlar like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Assalomu alaykum. Nechi pul olsa bularni? Nima deysiz? Nechi pul olsa bularni? Bular 5,5 ming, bular sotilib ketdi. Bularni nechi pul sotuv? 38 dan sotildi. Ha, bo'ldi. 3 million 8 ming so'mdan. Nechi pul qilishyapti aka ularni aslida? Yo'q, bular sotilib ketdi. Yo'q, naryoqdagilarni so'rayapman-da. Bular 4,5 ming. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Shu so'rash kerak edi, baribir. 4,5 million so'mdan qilib bitirgan ketadi. Qayerni qo'ylar aka? Ha, bo'ldi. Bozor bersin aka. Salom. To'rt Assalomu alaykum. Nechi pul olsiz aka bularni? Nechi pul olsiz? Sizdan? 4 million so'mdan so'rashayotgan ekan. Kami bor ekan hurmatli tomoshabinlar. Qayerni qo'ylar aka? Chernevka. Chernevkan qo'ylar ekan hurmatli tomoshabinlar. Ha, bo'ldi. Nechta olib chiqqansizlar aka o'zi? Nechta olib chiqqansizlar? 40ta. Ha, 40 ta edi. Oho, 40 ta olib tushgan ekan hurmatli tomoshabinlar. Telefon nomer qo'yasizmi? 97lik. 97lik 739 739 66 66 70. 70 bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, yoqqan bo'lsa qo'rasizlar bemalol. Mana. Bu asta o'zini so'ranglar, faqat mana ko'rasizlar, 40 ta olib tushgan ekan. Mana. Ahmad aka. Nechi pul olsa aka bularni endi? Tanlab olishga 4,5 million. Bularni tanlab olishga 4,5 million so'mdan so'rashayotgan ekan hurmatli tomoshabinlar. Qayerni qo'ylar aka ular? Qashqadaryo. Ha, Qashqadaryo. Qo'y sifat hammasini badani gulbadan ko'ringlar. Yakshanba kuni vaqtli sotib yuborishdi qo'ylar. Ha, bo'ldi. Nechta olib chiqqansizlar aka o'zi? 45 ta. 30 tala qoldi. 30 tala, 30 tadan sal oshiroq. Nima hamma kelishib olganmi deyman, 40 ta 45 ta deyishyapti. Voy. Ha. Telefon nomeri aytasizmi? Qo'ylarni mana videosini ko'rsinlar. Qo'ylar tikka tikka dumba sorilar mana. Mana qo'ylar. Dalada yurib, yem yeb semirgan qo'y. Ha. Endi ishqiboz bor deb ularni endi. Aldasin. Endi telefon nomeri aytasizmi? 99lik 99lik 746 746 40 04. 40 04. Ehson ma'rakachilar bo'lsa 130 ming so'mdan so'yishga ham beramiz. Bo'ldi. Qassob xizmati ham bor. Bo'ldi. 99 97lik qassob xizmati. Ha, 97lik kodi bilan 480 480 77 13. 77 13. Qassob xizmati. Qassob xizmati bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechi pul olsa aka bularni? 4,5 million so'mdan kami bor ekan. Tomoshabinlar bozor aslida nechi pul qilyapti ular? Ha, bo'ldi. 3 million 900 ming so'mdan qilishyapti ekan. Qayerni qo'ylar aka? Qozog'istonni qo'ylari. Ha, nechta? Qo'radi turibdimi deyman. Bo'ldi, 100 tacha bor ekan, hurmatli tomoshabinlar. Telefon nomeri aytasizmi, kerak emasmi? 94lik. 94lik o'di mana. 072 072 36 31. 36 31. Bo'ldi, hurmatli tomoshabinlar, bemalol quvurasizlar, mana yoqqan bo'lsa. Bunaqa qo'ydan yana 100 ta bor deyaptilar. Taroziga bo'lsa nechi puldan beriladi aka? Taroziga bermadilar. Yo'q, hali bermadinglar. O'zi nechi puldan beriladi taxminan? 95 bo'lsa kerak. Ha, bo'ldi. 95 ming so'mdan beriladi taroziga. Bo'ldi. Bozor bersin aka. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Nechi pul olsa aka bularni? 4 milliondan. 4 million so'mdan so'rashyapgan ekan hurmatli tomoshabinlar. Bozor astoydil nechi pul qilyapti aka? 3 million 500 dan so'rayapti. 3 million 500 ming so'm. qilishayotgan ekan. Qayerni qo'ylar aka? Samarqand. Samarqandni qo'ylar. Hurmatli Voy. Bozor bersan aka. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Nechi pul os bo'ladi? 5,5 million so'mdan so'rashayotgan ekan. Hurmatli tomoshabinlar. Bozor astidan nechi pul qo'yapti bularni? 5 million so'mdan qilishayotgan ekan. Qayerni qo'ylar aka? Qashqadaryo kitob tumanida kitob şey qo'ylar hurmatli tomoshabinlar. Adashib ketishmayman bor. Telefon nomer qo'yasizmi shart emas? 99. 99 lik o'ta mana. 30 98 99. Nechi? 030 030 98 99. 98 99 bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, bemalol qilaverasizlar mana. Assalomu alaykum. Nechi pul aka bo'ladi? 4 milliondan 4,5 million. 4 milliondan 4,5 milliongacha ekan. Kichkinalar 4 million, kattalar 4,5 million ekan, hurmatli tomoshabinlar. Qaysi yerda? Voy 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 voy. A, 33 million degansiz-ku. Deganmi? Qayerni qo'ylar aka bular? Bo'stonliq. Bo'stonliq qo'ylar, hurmatli tomoshabinlar. Telefon nomer qo'yasizmi? 97 97 lik o'ta mana. 756 756 3 43. 43 43 bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, bemalol qilaverasizlar. Kechirasiz aka. Mana bemalol qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Nechi pul olsa aka bularni? Bo'ldi. Assalomu alaykum. Nechi pul olsa aka bularni? To'rdan o'zog'i tanlab olish kami bor. 4 million so'mdan tanlab olishga yetishayotgan ekan, kami bor ekan hurmatli tomoshabinlar. Qayerni qo'ylar aka? Qozog'iston yo'q, tojik baqir. Qozog'istonniki tojiklik. Tojik qo'ylar ekan. To'g'ri, mana ko'ring. Tomoshabinlar ko'ring, qo'ylar. Voy voy. Aka nechta olib tushgansizlar o'zi? Nechta olib tushgansizlar? Nechta olib tushgansizlar? Ha, 50 tam. Ha, bo'ldi. Telefon nomer qo'yasizmi? 93lik 93lik 581 581 48 77. 48 77. Taroziga bo'lsa nechi puldan beriladi aka? Tarozi oyoqda aka. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Nechi pul olasiz bularni? 4dan kami bor. 4 million so'mdan kami bor ekan, hurmatli tomoshabinlar. Qayerni qo'ylar aka? Qozog'iston. Qozog'istonni qo'ylari. Kamayib qoldimi deyman-da ko'p. Ha, ozgina qoldi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nomer qo'y, nomer. Ha, nomer aytavering. 93lik 93lik 578 578 44 44 50 to'g'ri bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, bemalol qo'yarasizlar, mana qo'ylar, ko'rasizlar o'zinglar. Bozoringizni bersin aka. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Nechi pul olsa bilan? 3 milliondan olamiz. 3 million so'mdan so'rashayotgan ekan. Hurmatli tomoshabinlar, qayon qo'ylar aka? Mahallani tashkil etsin. Ha, bo'ldi. Tushundim. Bozor astoydil nechi pul qo'yadi aka bilamiz. 2.6 shunaqa. Ha, ha. 26 desiz, to'g'ri tushib turadi. Hammasini? Telefon nomeri qo'yasizmi shart emas? 33lik 33lik 165 165 42 22. 42 22. Hurmatli tomoshabinlar, bemalol qo'g'rasizlar, mana ko'ribsizlar. Hammasi qo'chqor. Hokimlar ham cho'ttalar mana. Hammasi qo'chqor, hurmatli tomoshabinlar, mana ko'ribsizlar. Bitta tashlab qo'ysa zo'r bo'lib turadi, qurma hayitigacha. Bitta tashlab qo'ysa qurma hayitigacha kattaroq bo'lib turar ekanda. Bozor Assalomu alaykum aka, nechi pul osmini? Olib ketish kerak. Ha, bo'ldi. Nechi pul bo'ldi aka o'zi? Nechi pul bo'ldi o'zi? 3 million 700 ming. Ha, bo'ldi. 3 million 700 ming so'm bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar. Assalomu alaykum, nechi pul olsa aka bilan? Ha? Ha, bo'ldi. 4 million so'mdan so'rashayotgan ekan, hurmatli tomoshabinlar. Bozor aslida nechi pul qo'yapti aka bilan o'zi? Ha, qayerni qo'ylar aka? Ha, bo'ldi. Bozor bersin aka. Assalomu alaykum. Nechi puldan aka bilan? 28dan 32gacha kelishamiz. Bo'ldi. 2 million 800 ming so'mdan 3 million 200 ming so'mgacha bor ekan. Kelishamiz deyaptilar. Qayerni qo'ylar aka? Surxondaryo. Surxondaryoni qo'ylari, hurmatli tomoshabinlar. Obatog'. Nechta olib tushgansiz aka? 20 tacha bor. 17. Ha, 17 ta. Bo'ldi. Telefon nomeri qo'yasizmi? 93. 93lik 22 322 33 33 62. 62. Bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, bemalol qo'rasizlar mana, qo'rasizlar. Bozor bersin aka. Salomat. Chorva sifat. Sifat. Chorva sifat masalasi chiqadi. Assalomu alaykum. Nechi pul oq aka? 4,5 million so'mdan so'rashayotgan ekan hurmatli tomoshabinlar. Qayerni qo'ylar aka? Samarqand. Samarqandni qo'ylari 20 ta chop tushganmisizlar? Ha, bo'ldi. Sotilib ham ketdi. Telefon nomer qo'yasizmi? Bo'ldi. Bering. 31 bering. 31. 3 million 100 ming so'm. Assalomu alaykum. Aka. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Telefon nomer qo'yasizlar aka? 99lik 99lik 558 558 1762. 1762. Bo'ldi. Qo'yadi yaxshi. Bo'ldi. Mana hurmatli tomoshabinlar. Bu yoqqa borsam bu yoqdan, bu yoqqa borsam bu yoqdan so'rashadi-da, bo'ldi. Bozoringlarni bersin aka, salomat bo'linglar. Bo'ldi, marhamat. Assalomu alaykum. Nechi pul oz aka bilan? 5 dan deyapmiz. 5 million so'mdan so'rashayotgan ekan hurmatli tomoshabinlar. Qayerni qo'ylar aka? Sirdaryo havoz. Ha, Sirdaryo havoz qo'ylar ekan hurmatli tomoshabinlar. Telefon nomer qo'yasizmi, shart emasmi? 93lik 93lik 829 829 0502. 0502 bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, bemalol qo'rasizlar mana qo'ylarni. Qo'rasizlar o'zinglar. Qo'ylar sifatli o'zi. Yaxshi qo'ylar chiqyapti o'zi. Yaxshi, yaxshi qo'ylar chiqyapti. Просто odamlar bilmaydi-da, masalan, biz nima uchun kelamiz? Biz nima uchun? O'tman aka, bozoringizni bersin. Biz nimaga olib yuramiz? Odamlar bir xil ishdan ortolmaydi, ishdan olsa ham chiqolmaydi. Shuni shunaqa odamlar uchun ovamiz bir xil ishi bo'yicha yuradi, o'shaning uchun chiqolmagani uchun biz shu mollarni, qo'ylarni olib yuramiz, hurmatli tomoshabinlar. Salla nimaga kerak, salla deb so'kkanlar ham bo'lgan, hurmatli tomoshabinlar. Assalomu alaykum. Sizlardan aka bular? 4,5dan deyapmiz, kami bor. 4,5 million so'mdan so'rashayotgan ekan, hurmatli tomoshabinlar. Voy, voy, voy. Assalomu alaykum. Asal qo'ylar. Qayerni qo'yadi? Hop, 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 hop. Alhamdulillah. Assalomu alaykum aka, nechi pul oz bularni? 3,5 million so'mdan so'rashayotgan ekan, hurmatli tomoshabinlar. Qayerni qo'ylar aka bular? Boysunni qo'ylar, hurmatli tomoshabinlar. Nechta olib tushgansizlar? Bir 30 tacha bormi shu yerda? 25 ta. Ha, bo'ldi, 25 ta olib tushgan. O'sha shu. Telefon nomer qo'yasizmi, shart emas? Bo'ldi. Bozoringizni bersin aka, salomat bo'ling. Hurmatli tomoshabinlar, bitta like bosib o'tib ketinglar. Har doimgidek. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib ketishinglarni so'ragan bo'lardim. Biz uchun bitta как bu motivatsiya bo'lardi. Xudo xohlasa inshaalloh yil oxirigacha хотя бы kamida degani 1 million bo'lsa ham Xudo xohlasa inshaalloh yetadi bizga.